Insultga moyillik qanchalik darajadaligini birga ko'rib chiqamiz. Insult faqat yoshi kattalarda bo'ladi deb o'ylaysizmi? Yo'q, yoshlarda ham bo'lishi mumkin. Xohlasin 40 yosh, xohlasin 50 yosh, xohlasin 60 yoshda bo'lishi mumkin. Buni insultga moyillik qanchalik darajadaligini birga ko'rib chiqamiz. Inson bosh miyasini 4 ta qon tomir qon bilan ta'minlaydi. Ikkitasi oldi tomondan, ikkitasi orqa tomondan ta'minlaydi. Buni chizaman. 2, 3, 4 ta chizib, ular boshga borganda Vilizev halqasi orqali hammasi birlashadi. Anatomiyada yozilishi bo'yicha agarda qaysidir qon tomir okklyuziyaga qanchadir qismi yoki butunlay uchrasa, kompensatsiya qilib ikkinchi qon tomir Vilizev halqani qon bilan ta'minlab beriladi deyiladi. Lekin praktikada bu juda ham boshqacha. Agarda sizda qaysidir qon tomirda okklyuziyaga uchragan bo'lsa, sizni insult bo'lishingiz xavfi 10 baravarga oshib ketadi. Agarda sizda Vilizev halqasida hech qanaqa muammo bo'lmasa, sizda insult bo'lish xavfi juda ham kamayib ketadi, moyillik juda ham tushib ketadi. Agarda sizda bosh aylanishi, quloqda shovqin, ko'ngil aynishi va bo'yinda og'riqlarda muammo bo'lsa, albatta nevrolog ko'rigiga borishingizni tavsiya qilaman. Bu Vilizev halqasining birinchi muammosi, ya'ni belgisi.